Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Men hammasini yengdim. Bu voqeani yozishimga sabab kim uchundir ibrat bo'lsin. Har kim o'ziga kerakli xulosa chiqarsin degan niyatda yozishga jazm etdim. Dugonamning hayotidagi voqealar balki yon atrofimizda bizga tanish bo'lgan insonlarning hayotiga o'xshash bo'lishi mumkin. İnsan sözünün manası aslida unutuvchi, ko'nikuvchi manasını bildirar ekan. Haqiqatan ham hayotimizda shunday voqealar ro'y beradi ki, bunga ko'nikmay ilojimiz ham yo'q. İnsan zoti vaqt o'tgani sayin hamma narsaga ko'nikib, moslashib ham ketadi. Aslida vaqt hamma narsani o'z izmiga sola oladi. Bo'lgan voqealar unutiladi. Yana hayot bir zayilda davom etadi. Yaqinda dugonam bilan telefon orqali bog'lanib, hol-ahvol so'rashdik. Ko'rishmaganimizga 1-2 yil bo'lib qolgan bo'lsa-da, o'zimizdan ortib ko'rishga imkoniyatimiz bo'lmasa-da, bir-birimizga telefon orqali dalda bo'lib turamiz. Oxirgi marta u bilan gaplashganimda hayotidan mamnunligi sezilib turardi. Atrofida uni e'zozlaydigan insonlar borligi uchun Tangriga ming bora shukronalar aytdi. Shu oy oxirida turmushga chiqayotganini aytganida to'g'risi hayron qoldim. Suhbatlarimizning birida u menga shunday gaplarni aytgandi. Dugonajon, hayotda shunday voqealar ham ro'y berar ekan. Taqdirga tan berib yashashdan boshqa chora ham bo'lmas ekan. Shunday kunlar boshimga qachondir tushishini yetti uxlab tushimda ham ko'rmagandim. Yaxshi kunda ham, yomon kunda ham yonimda bo'lishga ont ichgan, ishqimda yonib kuygan, hattoki osmondagi oyni olib berishga tayyor bo'lgan sevikli yorim boshimga og'ir musibat kelganda, shu halimda meni tashlab ketdi. Bu ham yetmagandek menga xiyonat qildi. Ne azoblarni boshdan kechirdim. O'sha paytdagi ahvolim yolg'iz Allohga ayon. Hayotimning eng yorqin damlari, o'ynab kulib yurgan paytlarim. 18 yoshimda avtohalokatga uchradim. Mendek go'zal, qaddi-qomat kelishgan, yaqindagina sevganimga turmushga chiqqan paytimda bunday mudhish voqea ro'y berishi hayotimni tubdan o'zgartirib yubordi. Sevikli yorim bilan mashinada musiqani balandlatib, tezlikni oshirib ketayotganimizda, ro'paramizda birdan mashina paydo bo'ldi-yu, nimalar bo'layotganini anglamay qoldim. Qolganini eslay olmayman. Eslolganim, bir necha oylab kasalxonada davolanganim. Boshim qattiq shikastlangani, bir necha joydan tikilgan, sochlarimni qirib tashlashgan edi. Shifokorlar oyoq nerv tomirlarim qattiq jarohatlanganini, oqibatda boshqa yura olmasligimni aytishganida aqldan oza yozdim. Bir umr nogironlar aravachasiga mixlanib qolishimni tasavvur ham qila olmasdim. Bunday ko'rgulikni dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Go'yoki hayot men uchun tugagan. Hamma orzularim bir lahzada sarobga aylangan edi. Shunday paytda ko'z yoshlardan aslo foyda yo'q edi. O'sha lahza ko'zimga yosh ham kelmadi. Nimalar bo'layotganini tushuna olmay qoldim. Yo'q, yo'q. Men tush ko'ryapman. Yomon tush ko'ryapman. Birozdan keyin uyg'onaman va hammasi ortda qoladi. Qanchalik o'zimni aldashga urinmay, hammasi haqiqat edi. Ha, achchiq va alamli haqiqat edi. Endi o'zimni hech kimga keraksiz buyumdek his qila boshladim. Kasalxonadan davolanib chiqqan kunim turmush o'rtog'imning oila a'zolari meni aravachamda ota uyimga olib kelib qo'yishdi. Chiqqan qiz chig'iriqdan tashqari deyishadi. Ammo men endi uy yumushlarini bajarishga ham yaramay qolgandim. Turmush o'rtog'imni ishdan qaytishida kutib olib, ishdan charchab kelganida shirin-shirin taomlar pishirib bera olmasdim. Bunday ahvolda bu yumushlarni bajara olmasdim ham. Shu sababli qaynonam meni endi kerak emasligimni aytib uyimga jo'natdi. O'g'lini onasi o'pmagan qizga uylantiraman dedi. Shundan so'ng
Qayg'ularim yana lovullab yondi. Endi qalbim bum bo'shga o'xshardi. Yonimda hattoki sevimli insonim ham yo'q edi. Dalda bo'lguvchi. Avvallari dugonalarim ko'p edi. Kasalxonadan chiqqanimdan beri hech biri yo'qlab kelmadi ham. Aravachaga mixlanib qolgan bir bechora kimga ham kerak endi? Ba'zilari meni cho'loq, endi yura olmaysan deb mazah ham qilishdi. Barini ichimga yutdim. Sabr qildim. Kunlar shu zaylda o'ta boshladi. O'zimni qo'lga olishga harakat qildim. Oyoqlarim qimirlamasa-da, uyni ichida emaklanib yurardim. Singillarim xizmatlarimni qilib yurishdi. Ammo bu ham vaqtincha ekan. Ularni ham joy-joyiga uzatdik. Yana uyda bir o'zim huvullab qoldim. Onam ikkimiz uyda yolg'iz qoldik. Turmush o'rtog'im bilan sevishib turmush qurganimiz tufayli u yana meni sevgimiz hurmati qidirib keldi. Xotini bilan ajrashganini, baribir meni sevishini aytib, rosmonasiga ko'z yosh to'kdi. Uyimga olib ketaman deb turib oldi. Uning so'zlariga rahmim kelib ishondim. Uyga olib ketaman deganiga ko'nib ketaveribman. Men u yerda bir necha kunlik mehmon bo'ldim xolos. Yana ota uyimga olib kelib qo'yishdi. Sababi oila a'zolari meni ketsin deb janjal qilishgan ekan. Oyoqlarimni davolatishga ko'p bora harakat qildim. Bir necha joyga meni olib borishdi. Kerakli muolajalarni oldim, ammo oyoqlarimda birorta o'zgarish sezilmasdi. Bunday ko'rgulikdan yana tushkunlikka tushdim. Bu arada o'zimda qandaydir o'zgarishlar seza boshladim. Ko'nglim aynib, qayt qila boshladim. Onam menga bunday bo'layotganini homiladorlik belgilari dedi. Turmush o'rtog'imni hali hanuz sevganim, u kishi ham ota-onasining qarshiliklariga qaramay meni holimdan xabar olib turayotgani menga oz bo'lsa-da tasalli berardi. Bunday quvonchli xabardan u kishining boshi ko'kka yetdi. Ammo qaynonamning avzoyi o'zgardi. Qaynopamni biznikiga yuboribdi. Tez kiyining, kasalxonaga boramiz deya turib oldi. Ming qarshilik qilmaylik, baribir meni kasalxonaga olib ketdi. U yerda bolamni olib tashlamoqchi ekanliklarini aytishganida butun tanam muzlab ketdi. Axir bir parcha yetni, jajigina bolajonimni nima gunohi bor? Ming yalinib, yolvorishimga qaramay bolamdan judo qilishdi. Sen shu ahvolingda bolani qanday tug'asan? Qanday parvarishlaysan? Epla olmaysan deb baqirib ketdi. Bu ko'rgulik ham peshonamga yozilgan ekan. Nima ham qila olardim? Bariga chidadim. Yana sabr qildim. Bu voqealardan so'ng tezroq davolanib, oyoqqa turib ketishni xohladim. Shaharning eng tajribali shifokorlari meni davolashni boshlashdi. Ammo bir necha yillik davolanishlar ham menga kor bo'lmadi. Oyoqlarim uchi sezmasdi, qimirlamasdi. Nogironlar aravachasida o'tirish meni battar qayg'uga solardi. Tezroq yurishni, yugurib yurishni juda ham xohlardim. Dugonajon, esingizdami? Sizga ham ko'p aytardim. Hali ko'rasiz. Men yugurib ketaman. Hali yurib ketsam, siz bilan kim tez yugurish poygasiga o'ynaymiz deb aytardim. Ha, esimda deb ko'zlarimga yosh oldim. Dugonajon, men endi hayotning qadriga yetyapman. Men o'zimni tushkunlik domiga tortib, o'zimni o'zim ko'p qiynadim. Endi men faqat o'zim uchun harakat qilishim kerak. Tezroq yurib ketishim kerak. Jamiyat uchun o'z hissamni qo'shishim kerak. Yaqin dugonam ana shunday qat'iyatli fikrlar bilan o'zini o'zi davoladi. So'nggi paytlarda telefon orqali so'zlashganimizda u menga shunday dedi. Men avvallari hech ham qo'limga kitob olib o'qimasdim. Shu vaqt mobaynida men ko'p kitob o'qidim. O'zimni ovutishga, tushkunlik domidan chiqishga urindim. Qanchadan qancha bilmagan narsalarimni o'rgandim. Asosiysi, tushkunlikni yengdim. Allohni tanidim. Diniy bilimimni oshirdim. Eng asosiysi, o'zim uchun kurashishni o'rgandim. Men shu vaqt mobaynida hayotni qadriga yeta boshladim. O'z holimga shukr qilib, atrofimdagi insonlarning hayotidan o'zim uchun xulosa chiqardim. Biz uchun berilgan ne'matlardan biri sabr nima ekanini,
Başımızga külfat gelgende, acizlik qiladiganimiz, sabrni o'zimda jamlashga harakat qildim. Allohga shukronalar aytaman, hozir hammasi joyida. Yana hammasi iziga tushib ketdi. U bilan suhbatlashar ekanman, ba'zida o'zimni arzimas narsalar uchun noliganim, shikoyat qilayotganim uchun uyaldim. Axir bu qiz o'zini shunday ahvolda aravachaga mixlanib qolgan bo'lsa ham, o'zini qo'lga olib, irodali bo'lishga erishdi. Hayotda turfa taqdirlar, turmushning past balandliklari bizni o'ziga bog'laydi. Ba'zan esa bu tashvishlar bizni tushkunlik qariga g'arq etadi. Atrofimizga bir nazar tashlasak, endi turli xil insonlarni ko'rishimiz mumkin. Har kimning hayot yo'li o'zga. Har kimning o'z turmush tashvishlari bor. Digonam shuncha yildan so'ng o'zini qo'lga olishni o'rgandi. O'ziga o'xshagan insonlarni, hattoki o'zidan-da ahvoli og'ir insonlarni ko'rib, o'z holiga shukr qildi. Vaqt kelganda yurishni mashq qildi. Mana, hademay, hasta tayoq bilan yura boshladi. Bundan 2 yil avval digonam Toshkentga davolanishga kelganida biz ko'rishib, yaqindan gaplashgandik. U menga ko'p narsalarni aytib berdi. Hayotda ko'rgan, kechirganlari faqat ibrat to'la haqiqat edi. Shu 2 yil mobaynida ancha o'zgarishlar bo'ldi. Avtohalokatdan so'ng tashlab ketgan turmush o'rtog'i bilan qonuniy ajrashibdi. To'g'riroq buni eri talab qilibdi. Shunda ham u egilmadi. Boshini ham qilib qayg'u domiga tushmadi. Balki hayotimda shunday voqealar ro'y berishi kelajakda meni qanday orzularga erishishim uchun bir turtkidir deya o'zini ovutdi. Qo'lga oldi. Yaqin kunlarda bir yigitdan sovchi kelib, uni shunday holicha turmush o'rtog'i, rafiqa sifatida qabul etish uchun qo'lini so'rabdi. Ming marta yo'q desa ham baribir uylanishini aytib, holu joniga qo'ymabdi. Davolanish uchun mablag'ini ayamay, bir mushtipar ayolni ko'ngliga malham bo'lib, uni hayotda bekami ko'st rafiqa bo'lib yashash uchun qo'lidan kelgan hamma harakatlarni qilyapti. Xudoga aytganim bor ekan, menga shunday g'amxo'r insonni ro'para qildi. Hech bir yordamini ayamayapti. U sababli oyoqlarim yura boshladi. Hasta tayoqda bo'lsa-da yuryapman. Balki bu qalbimda ishonch uyg'otgan inson tufaylidir. Xudo xohlasa, bu yil o'qishga topshirib, shu kungacha to'plagan bilimimni sinab ko'rmoqchiman. Bo'lajak turmush o'rtog'im bu borada meni qo'llab-quvvatlayapti, dugonajon. Shu oyna oxirida to'yga keling deya sevinib menga telefon orqali o'z dil so'zlarini so'zlab berdi. Ovozdan uning xushchaqchaqligi, yana avvalgidek quvnoqlik, baxtli damlari unga yana qaytib kelganidan xursand bo'ldim. Ko'nglimda bir xotirjamlik his etdim. Dugonamga bu baxt bir umrga tatigulik bo'lishini va sevgan insoni bilan bir umr baxtli hayot kechirib, shirindan shakar farzandlarning ota-onasi bo'lib yurishlarini tilab qolaman. Dugonajon, meni ham sizga aytar so'zlarim bor. Siz baxtli bo'lishga haqlisiz. Sizdagi metin iroda barchamizga ibrat bo'lsin. Sizning hayotga talpinib yashashingiz, umid va kelajakka ishonchingiz hech qachon so'nmasin. Azizlar, bir-biringizdan mehringizni ayamang. 5 kunlik dunyoda bir-birimizni asrab, avaylaylik. Atrofimizga bir nazar tashlab, o'z holimizga shukr qilaylik. Mehr, muhabbat hech birimizni tark etmasin. Tamam. Muallif Nargiza Uglamova. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.